Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarimiz. Bugungi chiqishimiz Corteva kompaniyasining Pioneer makkajo'xori durakalari bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Pioneer makkajo'xori durakalarini olib kiruvchi Agrofield Group MChJ hisoblanadi. Ushbu jamoada agrar masalalar bo'yicha agronom menejer hisoblanaman. Hozir bizda Pioneer makkajo'xori durakalarini uch xil gibridlari mavjud. Bulardan PR31G98 duragayi, ushbu duragay FAOsi 700, pishib yetilishi 120-125 kun tashkil qiladi. Keyingisi P1921, FAOsi 700 bo'lgan, pishib yetilishi 125-130 kun tashkil qiladi. Hamda P2105 duragayi, FAOsi 700+ bo'lgan, pishib yetilishi 130-135 kun tashkil qiladi. Bizning Agrofield Group MChJ O'zbekistonda rasmiy yagona distribyutor, birinchi qo'l hisoblanadi. Urug'larimizda maxsus sertifikatga ega, saqlash sharoitlarimiz qoida bo'yicha, agronom maslahatimiz bor. Hurmatli diler va dehqonlar, qalbaki, yasama urug'lar xarid qilishdan ehtiyot bo'linglar. Bizga bog'lanish uchun ekraningizdagi raqamlarga chiqib, sifatli original urug' xarid qiling.